Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar, hurmatli adabiyot muxlislari, hurmatli yoshlar. Savollar bormi? Turgenev o'zining otalar va bolalar asarida butun jamiyatdagi o'sha kattalar va kichik yosh avlod o'rtasidagi munosabatlarni ko'rsatib bergan edi-da. O'zlar ularning o'sha muammoli vaziyatlarini. Bugungi adabiy muhitimiz o'zbek adabiyoti modernizm masalasida yoshlar va kattalar o'rtasidagi munosabatlar qanday, ya'ni qaysi biri ko'proq qabul qilishga layoqatli? Rahmat savol uchun. Men bir joyda bir o'zim yaxshi ko'radigan bir she'rni o'qidim. Uyg'onguchi bog'larni kezdim, topay dedim qirdan izingni, yanog'ingdan rang olgan dedim, lolazorga birdim o'zimni, uchratmadim ammo o'zingni, sen bahorni sog'inmadingmi? Mana yoshlar ham qo'shilib jo'r bo'lib aytayapti menga. Yoshlar ham yaxshi ko'rar ekan-ku. Lekin oralaringda shundaylar borki, o'shanda turib domla siz bu she'rni juda yaxshi ko'rib o'qiyapsiz. Lekin bu nimadagi, bu xildagi ohangdor she'rlar menga ta'sir qilmaydi. Sizga qanday she'rlar ta'sir qiladi desam, ko'zlarimda ikkita shovqin degan she'rni eshitsam titrab ketaman dedi. Qarang, ko'zlarimda ikkita shovqin she'r. Ko'zda shovqin nima qiladi? Quloq bilan bog'lash kerak shovqinni deysiz, ha? Zid tushunchalar. Ko'zlarimda ikkita shovqin. O, Rauf Parfida bo'lardi-yu, ko'zlarimda dumaloq sog'inchdi. Ha? Ko'z yosh oqadi-yu dumaloq bo'lib. Xuddi shunday ko'zlarimda ikkita shovqin degan she'r menga ko'proq ta'sir qiladi. Mana ko'ryapsizmi, bu avlodlar o'rtasidagi she'riyatga bo'lgan munosabatdagi keskin farqlar. Ohangga asoslangan she'riyat tobora o'zini o'rnini mana bundek qalbni mangu ziddiyatiga asoslangan qofiyasiz kutilmagan tomondan o'zini ifoda qilgan shakllarga go'yo bo'shatib berayotgandi va buni shaydolari ko'proq yoshlar orasida. Buni shaydolari chunki yoshlar baribir o'zlari bilan birga yangi nafasni olib keladi. Bu o'zgarishlarni kaliti bu, rivojlanishni kaliti. Shunday bo'lmasa bo'lmaydi. O'sha mangu qoliblarni parchalabgina yangi an'analarni, yangilikni singdirish mumkin. Lekin parchalayman deb bolta bilan kirib kelmaslik kerak. Boqqa bolta bilan kirib kelmaslik, gulqaychi bilan kirish kerak deganda gap bu. An'analarni yangilash oson bo'lmaydi. Ayni paytda yana shu narsani unutmanglarki, o'sha gazeta aytadi, 20, 40, 60 yoshli avlodning orasida shunday odamlar borki deydi, shunday odamlar borki deydi. Ular deydi, bir paytning o'zida ham 20 yoshlikni kayfiyatini, ham 40 yoshlikni kayfiyatini, ham 60 yoshli odamning kayfiyatini o'zida mujassam qiladi deydi. Bular ko'proq juda katta aql egalari, daholar deydi. O'sha uchun daho bilan hazillashmang degan maqollar ham bor edi. Bunday daholar bilan ham hazillashib bo'lmaydi. U sizdan ham ko'ra, sizdan keyin kelayotgan avlodning ham kayfiyatini o'zida singdirishi mumkin. Shuning uchun faqat keksa avlod tamom bo'ldi degan, bular eski nima? Bularni yangilash kerak deganda ehtiyot bo'lish kerak. Ba'zan shunday keksa odamlar borki, kayfiyati sizdan yoshroq bo'ladi. Ba'zan men dars beryapti, 20 yoshga kirib, 25 yoshga kirib qarib qoldilaringmi deyman. Mana shunday odamlar bor, 80 ga 90 ga kirib, hayotdan haligacha hayajonlanadi, hayratlanadi. Inson hayratini, hayajonini yashab bitirsa, qarigani shu bo'ladi. Hayot qancha mo'jizalarga boy. O'shaning uchun faqat avlodga tegishli emas bu. Albatta yoshlar ko'proq yangilikka o'ch, sizga savolingizga to'g'ridan-to'g'ri javob. Ko'proq yoshlarning orasida yangi shakllarga o'chlik ko'rinyapti. Bugungi o'zbek she'riyatida ham, yoshlar she'riyatida ham, yoshlar hikoyachiligida ham ko'rinyapti. Drabillarga o'chlik ham aynan yoshlarning orasidan chiqdi. Drabillar deb, kishi mitti hikoyalar deb atayman men uni. Aynan mitti hikoyalar. Drabillar deb ishlatyapsizlar, o'zbek tili boy. O'zbek tilini o'zini atamalari bilan atash kerak. O'sha termin deganiz atama bo'ladi. Mitti hikoya desa ham bo'ladi buni. Drabillar deb, undoshlar yonma-yon turibdi. Turkiy tilda undoshning yonida albatta unli keladi. Ko'ryapsizmi?
Haligi tilimizni sindirmasdan, tilimizga ozor bermasdan o'zbekcha ifoda bilan aytsak, ko'nikamiz. Biz hozirgacha drabl desek zo'r chiqadi deb o'ylaymiz. Faqat u sizni o'ylay, o'yingiz xolos. Agar siz o'shinga o'zbekcha ism berib, ot berib, uni ishlata boshlang, singib ketadi. Hamma gap mana shunda. O'shaning uchun drabllar emas, aynan mitti hikoyalar ham yoshlarda ijodida ko'proq ko'rindi va ular kitob shaklida ana shunday mitti hikoyalarni to'plab ham qildi. Demak, aynan shu yangilikka o'chlik yoshlarning ijodida ko'proq ko'rinyapti va bu tabiiy hol. Keyingi darsimizga o'tamiz. Navbatdagi darsimiz globalizm davrida adabiyot deb nomlanadi. Bugun biz haqiqatan ham ana shu global bir dunyoda yashayapmiz. Globalizm degani globus degan so'zdan olingan bo'lib, yer shari, dunyo degan ma'nolarni bildiradi. Bu degani shuki, ilgari shu paytgacha ilgari xalqlar, madaniyatlar, qadriyatlar bir-biridan uzoq yashagan bo'lsa, bugunga kelib dunyo go'yo bitta uyga aylandi. Bitta uyga aylandi. Haqiqatan ham shunday bo'ldi. Chunki imkonlar ko'paydi. Ilgari bir joydan ikkinchi joyga borish uchun haftalab, oylab yurgan, yillab yurgan hatto. Sizlar yaxshi ko'radigan roman, o'tgan kunlar, Abdulla Qodirning o'tgan kunlarida Otabek kumushni oldiga borish uchun bir hafta u yoqqa, bir hafta bu yoqqa. Yo'lda dam olishlar bilan bir oyda borib kelgan. Nechta ot almashtirgan, nechta qo'nalg'ada qo'ngan. Hozir yarim soatda samolyotda uchib borasiz. Yarim soat kifoya. Ilgari bitta sivilizatsiya ikkinchi davlatga ta'sir qilishi uchun 100 yillab vaqt o'tgan. Hatto ba'zan 1000 yillab vaqt o'tgan. O'shanda ham ba'zan aborigen haligi yovvoyi odamlar ba'zi bir o'rmonlarda, g'orlarda saqlanib qolgan. Hozirgacha ham bor Afrikada va haligi Janubiy Amerikada ma'lum bir aborigenlarda ma'lum bir qismlari bor haligacha. O'shlarga ham mana bu zamonaviy hayotni ba'zi bir detallari kirib bordi, lekin umuman tafakkur o'sha. Tushunyapsizmi? Lekin umuman olganda insoniyat bir-biriga ta'sir qilib, integratsiyalashib bo'ldi. Integratsiyalashib bo'ldi va bu jarayon yana tig'iz davom etyapti. Tig'iz davom etyapti. Bunday paytda qanday yashash kerak? Nima qilish kerak? Adabiyotga o'rin bormi? San'atgacha? Degan savollar paydo bo'lib qoldi. Chunki biz ko'nikkan, masalan, olib ko'ring, uzoqqa bormaylik. Sizlar endi mustaqillik davri avlodlarisizlar, boshqa zamon bilan, boshqa davr bilan solishtirish imkonlaring kamroq, lekin bizga o'xshagan katta avlodning hikoyalaridan, kitoblardan o'qib, kinolardan, hujjatli filmlardan o'qib solishtirish mumkin. 1991-yilda biz mustaqil bo'ldik. Ungacha tamomila boshqa bir imperiyani bir tarkibiy qismi edik. U yerdagi hayot tamomila boshqacha edi. U SSR degan imperiya o'zini ixotalab olgan edi. Atrofini butun dunyodan, tashqi dunyodan to'sib olgan edi. 15ta respublika mustaqil bo'lgandan keyin dunyoga ochilish yuz berdi. Bu juda katta hodisa edi. Haqiqatan ham buni ko'pchilik anglab yetmagandir haligacha. Men muvozanat degan kaminani romanida boshida so'z boshida shu narsaga urg'u berib aytganman. Ko'pchilik haligacha anglab yetmadi, bu juda katta hodisa edi. Bu hodisani sodir bo'lishi uchun mana Abdulla Qodiriyning muzeyida o'tiribmiz. Yonimizda muzey haykali, Abdulla Qodiriylar, Fitratlar, Cho'lponlar, Hamzalar, Behbudiylarning boshi ketgan. Va unga o'xshagan minglab bizni ajdodlarimizni boshi ketgan. Mana shu istiqlolni orzu qilganligi uchun boshi ketgan. Shuning uchun buni qadriga yetishimiz kerak. Mustaqillik zamonida biz dunyoga yuz ochdik. Dunyoga yuz ochganimizda nimalar sodir bo'ldi? Men sizga aytib beraymi? Dunyodan naqadar orqada qolib ketganligimizni his qildik. Globalizmda ham ijobiy ham salbiy tarafi bor ekan. Ijobiy tomoni bir-birimdan aloqa qiladida, masalan, O'zbekistonda sanoati uchun nimadir yetmayotgan bo'lsa, chetga chiqiladi, Amerikaga, Yevropaga, Xitoyga chiqiladida, Turkiyaga boriladida. U yerdan eng ilg'or texnikalarni sotib olish mumkin, mutaxassislar bilan birga olib kelib qo'yish mumkin.
Aloqalar juda tig'izlashdi. Bu imkonlar bor. Bular ijobiy tomoni bo'lsa o'rganish, lekin salbiy tomoni ham bor. Ana shu katta millatlarning madaniyatlari, dunyo qarashlari, adabiyotlari, ha? Kichkina millatlarda ana shunday madaniyati, dunyo qarash adabiyotini yo'q qilib yuborish, yutib yuborish xavfi paydo bo'ldi. Mana bunday paytda nima qilish kerak? 90-yillarda o'zbekni katta yozuvchilardan biri Shukur Xormirzayev adabiyot o'ladimi degan maqola bilan chiqqan nimada? O'zbekiston adabiyoti va san'atida. Bu narsa o'tgan asrda 60-yillarda fransuz adabiyotda paydo bo'lgan. Undan sal keyinroq rus adabiyotida ham paydo bo'lgan. Ularda hammasi globalizm davrini, globalizm davri ommaviy madaniyatni paydo qilgan. Madaniyatlar bir-biriga qorishyapti-da. Eng yengili, eng osoniga taqlid qilinyapti. Taqlid qilinyapti. Natijada hech kimga tegishli bo'lmagan o'rtada ommaviy madaniyat paydo bo'lyapti. Qorishiq. Va insoniyat, dunyoda qancha mamlakat bor? 200 dan ortiq mamlakat bor. 200 dan ortiq mamlakat bor. Dünyada 3000 dan ortiq til bor. Dünyada undan ortiq elatlar bor. Minglab elatlar bor. Ularda urf-odatlari bor. Boshqalari bor. Ular nima bo'ladi? Masalan, sizga hayotimdan misol keltiraman. Ancha yillar oldin bozorga tushdimda, dala hovlimga bir haligi plastik romlardan o'rnatgandim, yonini suvoq qilish uchun bir usta oldim. Mashinada bordik. Yo'lda gaplashib ketdik. Valodiya ekan ismi. Hakas millati, bu turkiy xalq. Hakasiya degan nima bor? Respublika bor Rossiyani nimasida, territoriyasida. Yoqutiston, Hakasiya degan. Yo, Hakas millatiga mansub. Hakas tilini bilasanmi dedim. Kun bo'yi birga ishladik. Butun endi men yozuvchiman, qiziqdim. Qanday yashaydi? Qadriyatlar qanaqa? Til qanday? Hakas tilini tushunaman, lekin gapira olmayman. Nega desam, shunday endi hayot shu deydi. Hayot shu deydi. Ota-onamiz, bobomiz, momomiz hakas tilini, madaniyatini, urf-odatini qo'riqlash uchun jonini beradi deydi. Lekin ular endi kuchga ega emas deydi. Biz darslarimizda gapiryapmiz, haligi tarixni o'zini ruhi bor, kayfiyati bor. Unga qarshi turish nihoyatda qiyin kechadi. Xuddi shunday hol Hakas millati bilan hozir sodir bo'lyapti. Hatto dedi, qo'shnimizga dedi, qo'shnimizning qizi dedi, Moskvada o'qir dedi, bir rus millatiga mansub yigit bilan dedi, topishib, sevishib, qo'lini so'rash uchun keldi dedi. Qo'shnimizning uyiga dedi. Ota-onasi rozi bo'lmadi dedi. Nimaga? Chunki Hakas millatiga turmushga beramiz. Shundoq ham millat kichrayib boryapti. Assimilyatsiya bo'lib boryapti. Ya'ni singib ketadi katta millatga. Jisman bor bo'lib turaveradi, lekin jism bor, tafakkur boshqa, til boshqa, qadriyatlar boshqa. Demak, millat yo'q. Millatni asosiy belgisi bu tili, qadriyatlari bilan tirik. Siz tilingizni yo'qotdingizmi? Tamam. O'zbekka o'xshab qoshi ko'zingiz qop-qora bo'lib turgani bilan endi o'zbek yo'q sizda siymongizda. Sizni siymongizda ingliz bor, fransuz bor, rus bor, koreys bor, boshqa millat bor. Lekin endi turkiy yo'q, o'zbek yo'q. Buni unutmang. O'shaning uchun ular o'zini millatini qo'rish uchun harakat qilyapti. Bermadi qizini dedi. Ertasi kuni olib qochib ketdi dedi. Qochib ketishdi dedi. Siz senchi dedim. Ha, men mana Toshkentga keldim dedi. TTZ'dan Nargiza degan o'zbek qiziga uylandim dedi. Hozir bir o'g'il bir qizimiz bor dedi. Oilada ruscha gaplashamiz dedi. Ana bitta o'zbek Nargizani ham yo'q qildi. Tushunyapsizmi? Rus tilida gaplashilyapti. Demak, madaniyat, kayfiyat, dunyoqarash o'sha millatga mansub bo'ladi. Endi qarang. Bu global dunyoni fojialardan biri. Yuqorida aytdiga, yaratgan insonni turfa xil qilib yaratdi. Bir-biriga o'xshamaydigan qilib yaratdi. Buni muhri sifatida uni barmog'ini uchi va tilini uchiga muhrini bosdi dedi-ya.
Xuddi shunday millatlar ham rang-barang millat bo'lib, bir-biri bilan ana shunday yonma-yon turgandagina go'zal, go'zal bir dunyo paydo bo'ladi. Hamma bitta tilda gaplashsa, bir xil urf-odat bo'lsa, narigi holatga ko'ra anchagina kambag'al bo'ladi, to'g'rimi? Bu yerda 3000 tadan ortiq til bor. Undan ko'proq madaniyatlar bor, undan ko'proq qadriyatlar bor. Tasavvur qiling, mana guruzuncha, gurjiycha raqsni bir eslang. Gurjiycha bir qo'shiqlarni bir eslang. Gabarjoba degan haligi talaffuzlar bilan gapirishlarni eslang. Qanday o'ziga qolsa, o'zbeklarning raqsi, o'zbeklarning nimasi qanday o'ziga xos? Bitta haligi nima bilan doira bilan raqs tushishlari, to'g'rimi? Xuddi shunday Ukrainada raqslari o'ziga xos, boshqa millatniki o'ziga xos, Irlandlardagi o'ziga xos. Hammasiniki o'ziga xos. A bu turfalik yo'q bo'ladi-ku. Buni saqlab qolish axir to'g'riroq bo'lmaydimi? Yaratganni o'sha g'oyasiga, yaratgan tashlagan g'oyaga uyg'un harakat qilish bo'lmaydimi? Globalizm davrida mana shu narsalar boy berilyapti. Natijada bu narsa tafakkurga ta'sir qilyapti. Badiiy estetik tafakkurga ta'sir qilyapti va adabiyotga ham ta'sir qilyapti. Adabiyotda mana keyingi paytda milliylik yo'qolib boryapti deyapti. Milliylik deganda Abdulla Qodiriy bilan Tog'ay Murodnigina eslab qoldik. O'tkir Hoshimni eslab qoldik-a. Qolgan nimalarda milliylik yo'qolib boryapti deydi. Chunki bularda hammasini o'zini ta'siri bor. Globalizm davri biz ko'nikkan san'atni, adabiyotni ham bir tomonga surib tashlab, boshqacha adabiyot, boshqacha kayfiyat, boshqacha tomoshabin, boshqacha o'quvchi kirib kelyapti. Bir taniqli aktyorlardan biri kechagina ijtimoiy tarmoqlarda yozibdi. Hamza teatrining rasmini olib, 1937-yildagi Hamza teatri debdi. Kilometrlarcha navbat turibdi. Bilet olib teatrga tushish uchun kilometrlarcha navbat turibdi. Bugun borib sahardan kechgacha rasmga oling, faqat teatr binosi bo'ladi. O'tib ketayotgan bitta-ikkita yo'lovchi bo'lishi mumkin. Kassada navbatni ko'rmaysiz. Ko'ryapsizmi? Bu teatr san'atlarini, hatto kino san'atini ham global dunyo keyingi paytda anchagina shubha ostiga qo'ydi. Ertaga bo'ladimi, bo'lmaydimi degandek. Har bitta insonning qo'lida o'zini kinoteatri paydo bo'ldi. Kollektiv bo'lib, jamoa bo'lib teatrlarga tushish, jamoa bo'lib muhokama qilish, jamoa bo'lib kinolarga tushish, sekin bir chetga surilib boryapti. Adabiyotda ham xuddi mana shunday individualizm kirib kelyapti. Har bitta odamni o'zini haligi nimasi bor, ijtimoiy tarmoqlarda o'zingiz sahifangiz bor, o'zingizning matbuotingiz bor. Yozasiz, o'zingiz chop qilasiz. Bularda hammasini plus minus taraflari bor. Ijobiy va salbiy tomonlari bor. Ijobiy va salbiy tomonlari bor. Bir tomondan o'sha postmodernizm kayfiyati ham aynan shu global dunyoda kuchaydi. Har bitta san'atkor, har bitta inson san'atkor bo'lishi mumkin, adabiyotchi bo'lishi mumkin, asar yozishi mumkin degandek. Tanlangan hodisalar qolmadi. Hech kim tanlangan emas. Hamma o'zini nimasini taqdim qilishi mumkin degandek. Bu o'sha globalizm davrida kuchaygan o'sha postmodernizm tug'ib berayotgan kayfiyatlar, san'at yo'nalishlari. Bunaqa hodisalar nihoyatda ko'p. Mana bu yerda yana bitta narsani alohida urg'u bilan aytmoqchiman. Borif degan adabiyotshunos, rus adabiyotshunosi dunyoda sharqda va g'arbda yuradigan yo'l yo'q, paradigma yo'q deydi. Mana shu narsa global dunyoda yana ham kuchaydi. Bugungi mana hozir pandemiya sharoitida yashayapti dunyo. Nima koronavirus degan virus tufayli dunyo epidemiya emas, pandemiya holatida sharoitida yashayapti. Va bu sharoit insonni dunyo qarashida juda katta o'zgarishlar yasadi. Global dunyo bo'lgani uchun ham kasalliklar shunday tez tarqaydi. Yaxshi narsa ham tez tarqaydi, yomon narsa ham tez tarqaydi. Va bunday sharoitda inson o'zligini qo'rib qolish, millat o'zligini qo'rib qolish juda mahol bo'lib qoldi. Adabiyotni qo'rib qolish, qo'riqlab qolish, saqlab qolish, o'z holicha keyingi avlodlarga yetkazish ham muammoga aylandi. Moskva davlat universitetida dars beruvchi
Sergey Muza degan professor Literaturniy gazetada bir necha yil oldin Umidlar so'nmaydi degan bir maqolada jurnalistlar savollarga javob beryapti. Sizga 21-chi asrda san'at asarlardan, masalan kinodan qaysi asar sizga ko'proq yoqdi va nima uchun degan savol berdi. Bilasizmi dedi. Meni javobim sizga g'alatiroq bo'lib tuyulishi mumkin. Deb istihola bilan aytibdi. Nimaga istihola qilyapti? Chunki kinoni men ham ko'rgan edim. O'rta miyona bir kino edi. Ulisa razbitih fonarey. Ruschasi siniq chiroqli ko'chalar bo'ladimi? Siniq chiroqli ko'chalar bo'ladi. Ana shu nima serialda dedi. Har bitta seriya ezgulikni yovuzlik ustidan kichkina g'alabasi bilan tugaydi dedi. Shuning uchun dedi, men bu kinoni yaxshi kino sifatida taqdim qilaman dedi. Globalizm davrida insonning egosi oldingi planga chiqdi. Egosi oldingi planga chiqdi. Bu narsa uni dunyo qarashida ham, o'zini tutishida ham, yashash tarzida ham, atrofga, jamiyatga, do'stlariga munosabatida ham ko'rinyapti. Ego, o'sha altruizm tuyg'usini bosib ketdi egoizm. Yovuzlik go'yo ezgulikni ustidan hukmrondek. Yomonlik dunyoda yaxshilikdan ko'ra ko'proqdek tuyula boshladi bizga. Mana shunday paytda o'sha professor aytayaptiki, meni javobim sizga g'alatiroq bo'lib tuyulishi mumkin, kulguli bo'lib tuyulishi mumkin, lekin mana shu kinoni da ezgulikni ozgina bo'lsa ham yovuzlik ustidan g'alabasi tufayli men bu kinoni kerakli kino deb atayman dedi. Demak, o'quvchilarga bir yorug'lik berish kerak. Globalizm davrida o'quvchilarga bir yorug'lik berish kerak ekan. Global dunyoda millatlar, elatlar, madaniyatlar qorishib ketyapti. Insonlar qorishib o'zligini yo'qotyapti. Ildizidan uzoq tushyapti. Mana shunday paytda meni nazarimda, balki xato aytayotgandirman, xato o'ylayotgandirman, millatlarni urf odati bilan tili bilan saqlab qolish kerak. Bu rang-baranglikda saqlab qolish kerak. Men juda yaxshi tushunaman. Hamma dunyoda bitta tilda gaplashsa, bitta dinga sig'insa, muammolar kam bo'larmikin deya ba'zan o'ylayman. Lekin ana u rang-baranglik qayerda qoladi? O osmondagi kamalagam 7 ta rang va undan ko'p rangni gammasidan uyg'unligidan bizi ko'zimizga chiroyli bo'lib, kamalak bo'lib ko'rinadi. Bog'dagi turfa gullar ham o'sha turfaligi bilan go'zalmi? Turfaligi bilan go'zal. Insonlar ham, ularda jamiyatlari ham, madaniyatlar ham o'zini turfaligi bilan go'zal. Tinmay bitta qo'shiqni eshita olmaysiz, tinmay bitta raqsni eshita olmaysiz, tinmay yoki bitta madaniyatga bitta kiyimni kiyib yura olmaysiz. Va adabiyotlar ham, san'atlar ham mana shu millatlarni o'zaklarini, o'ziga xosliklarini saqlab qolish kerak. Har bitta millatni o'ziga xosligini saqlab qolish kerak. Albatta universalizm bor, bir-biriga ta'sir bor, bulardan shakllardan ta'sirlanish bor. Bulardan voz kechmaslik kerak albatta. Lekin baribir yo'lini qilib ana shu biz yaralmishda qanday yaratilgan bo'lsak, qanday alohida til bilan, qadriyatlar bilan kelayotgan bo'lsak, shularni imkon qadar kelajak avlodga yetkazish kerak va bunda adabiyot ham o'zini hissasini qo'shishi kerak deb o'ylayman. Savollar bormi? Globallashuv jarayonida adabiyot o'z vazifasini nechog'lik bajara olyapti? Globallashuv jarayonida adabiyotni tarqalish tezligi juda yaxshi. Juda yaxshi, lekin ta'sir qilish quvvati baribir tushib ketgan. Baribir ilgarigidek emas. Ilgari adabiyot orqali odamlarga, jamiyatga ta'sir qilish kuchli edi. Hozir o'sha siyosatchilarni ixtiyorida ham adabiyot odamlarga, jamiyatga ta'sir qiluvchi vosita sifatida qaralmaydi. Dunyo miqyosida olganingizda ham. Ilgari adabiyot orqali, masalan bir Tolstoyni oling, butun boshlig'i o'sha chor hukumatiga qarshi tura olgan, o'zini kitobi bilan ta'sir qila olgan. Bir Tolstoyni siymosida olsangiz ham. Yoki boshqa mamlakatlarda ham xuddi shunday yozuvchilari. Yoki Navoiyni oling. To'g'rimi? Jamiyatga, insonga shunday ta'sir qila olgan.
Ve davlat qanday bo'lish kerak, shoh qanday bo'lish kerak, shahzoda qanday bo'lish kerak, komil inson qanday bo'lish kerak deganlarning kitoblari bilan, kitoblari orqali shularni bildirib ketgan va bularga ergashilgan. Bu g'oyalarni o'qib, shunday bo'lish kerak degan harakatlar bo'lgan. Hozir mana real qarash kerak haqiqatga, adabiyotda ilgari surilayotgan g'oyalarga ergashib, davlat bunday bo'lish kerak ekan, boshqaruv bunday bo'lish kerak ekan deya shunga amal qilish tarixga nisbatan juda ham susayib ketgan. Shu ma'noda ba'zan alam qiladi. Adabiyotda jamiyatga ta'siri nolga tenglashib bormayaptimikan? Globalizm davrini nimalardan fojialardan biri bu. Chunki insonlar asosan boshqa narsa bilan, moddiyat bilan, moddiyatga ergashish bilan ketilyapti. Adabiyot, san'at bu ma'naviy sohaga tegishli. Eng yomoni ham shundaki, o'sha modda bilan nima ma'no teng olib borilmayapti, dunyo miqyosida. Ma'no chetga surilib qolyapti. Asosan modda. Asosan modda, moddiyat va mana shu dunyoga ergashish sodir bo'lyapti. Shu ma'noda adabiyotni globalizm davridagi darajasi, mavqei havas qilarlik emas. Havas qilarlik mavqelarga chiqarish kerak. Nobel mukofoti sovrindorlaridan biri aytgan edi. Sivilizatsiyani insoniylashuvi uchun adabiyotga ta'zim qilishimiz kerak. Agar adabiyot bo'lmaganda edi, inson hayvondan uncha ko'p farq qilmas edi dedi. Aynan shu adabiyot orqali insoniyat insoniylashdi dedi. Bu gap shunchaki havoyi gaplar emas. Ma'naviyatdan mahrum jamiyatni 30 yil tarbiyalab yetishtiring, keyin nima bo'lishini ana unda ko'rasiz. Adabiyotdan, ma'naviyatdan, san'atdan, ezgulikka xizmat qiladigan dunyodan mahrum qilib qo'ying. Inson aqlli mavjudot, uni yovuzligi uni oldida hayvonni yovuzligi hech narsa bo'lmaydi. Jamiyatlar, dunyoni boshqaruvchi boshqarayotgan katta siyosatchilar bu narsaga e'tibor berish kerak. Avvalo aynan modda bilan ma'noni muvozanatiga asoslangan va shu ruhda tarbiya ko'rgan odamlar aynan o'sha suv boshlariga kelish kerak deb o'ylayman. Uyog'ini surishtiradigan bo'lsa. Shu odamlargina keyin jamiyatda ham adabiyotni, san'atni, moddiyatni, sanoatni muvozanatini saqlay oladi. Bizning bir tomonimiz aynan ruh bilan bog'liq. Agar bizni o'sha ruhimizdan, ruhiy hayotimizdan nima qilib mosuva qiladigan bo'lsangiz, biz baxtsiz bo'lib qolamiz. Biz faqat tanadan, jismdangina iborat emasmiz. O'sha ma'noda global dunyodagi adabiyotni ahvoliga men havas qilmayman. Aksincha bir yozuvchi sifatida, bir kuzatayotgan adabiyotshunos sifatida meni qaysidir ma'noda rahmim keladi, qaysidir ma'noda achinaman. Lekin baribir umid, bu yerdagi umid o'lgan emas. Fariddin Attorning ilohiy nomasida bor u. Sulaymon payg'ambar o'tib ketayotgan ekan, bir chumoli bir tepalikni olib, yo'ldan bu betiga olib o'tayotgan ekan. "Hoy chumoli, nima qilyapsan?" desa, "Shu tepalikni olib qo'ysam, tepalikda u tomonida yorim bor. Yorimni nimasiga vasliga erishaman" dedi. "Yorimga qovushaman" dedi. "Senga" dedi, "Nuh alayhissalomni umrini yu, Ayub alayhissalomni sabrini bersa ham" dedi. "Bu tepalikni olib nima qilishga qo'yishga seni umring ham sabring ham yetmaydi." "Mayli" dedi. "Muhimi men" dedi, "yorni yo'lida, yorga yetishish yo'lida qurbon bo'laman-ku" dedi. Bundan ortiq umid beruvchi asar bo'ladimi? Qurbon bo'lib ketyapti, lekin ezgulik tarafida, yorug'lik tarafida, insonlik tarafida turibdi. Mana shunday adabiyotlarni targ'ib qilish kerak. Shunday adabiyotlarga keng yo'l berish kerak. Dunyo siyosati ham mana shunday adabiyotga imkon berish kerak. Yo'qsa insoniyat meni nazarimda hozirgi holida faqat moddiyatga e'tibor bergan holida hammasi bitta qo'shiqni aytib jarlikka qarab ketayotgan to'daga o'xshaydi. Adabiyotchilar, yozuvchilar, shoirlar, faylasuflar, nimani aql egalari, katta aql egalari
o'sha to'dani oldida yugurib chopib oldinda jarlik bor, oldinda jarlik bor deb baqirib ketyapti. Lekin bu to'da ularni eshitmaydi. Ularni ahmoqqa chiqargan. Lekin baribir o'sha nima ziyoli qatlamam o'sha to'da bilan baribir ketyapti. Chunki ajralib qolish yana bir fojia, yana bir jarlik. Tushunyapsizmi? Men mana shunday tasavvur qilaman. Faqat moddiyatga e'tibor berib ketayotgan jamiyatlarda shunday tasavvur qilaman. Ana shu jarlikka qulamaslik uchun to'xtash kerak. Dunyo to'xtash kerak. To'xtab o'ylab olish kerak. Oldinda jarlik borligini bilish kerak va qaysi tomonga yo'nalishga qarab yurishni bir o'ylab olish kerak. Shundagina ana shundagina adabiyotni, san'atni jamiyatga ta'siri kuchayadi. Biz mana shunday pozitsiyani olganimizdagina kuchayadi. Hozirgi holatda quruq nasihat yoshlarimiz bu quloqdan kirib, bunisidan chiqib ketadi. O'qigan ma'rifatli insonlarni jamiyatni to'riga olib chiqadigan tizimni yaratishimiz kerak. Shundagina yoshlarimiz kitobga qarab intiladi, ma'rifatga qarab intiladi. Chunki biladiki, ma'rifatli bo'lsa, aqlli bo'lsa, ezgulikka xizmat qiladigan bo'lsa, e'zoz topishini biladi. E'zoz topishini bilgandan keyin ularga targ'ib qilishni hojati yo'q, o'zlari intiladi. O'sha ma'noda ko'p narsani o'zgartirishimiz kerakki, global dunyoda adabiyotga havas qilish uchun. Marhamat. Bir necha ma'naviy ma'rifiy uchrashuvlarda bot-bot bir gap takrorlanadi. Adabiyot bilan siyosat bir-biridan uzilib qolgan. Avvallari adabiyotni ta'sir siyosatga juda ham kuchli edi. Aynan mana shuning sabablari nimada deb o'ylaysiz? Rahmat savol uchun. Endi sobiq shura davrida o'tiring. Sobiq shura davrida adabiyot siyosatga kerak edi. Siyosatni targ'ib qilish qurollaridan biriga aylantirilgan edi. Va shuning uchun juda katta generallar tayin qilingan edi. Bitta roman uchun bitta mashinani pulini, bitta kitob uchun bitta uyni pulini beradigan darajada kafolatlangan edi. Moddiy jihatdan va nima jihatidan ham ma'naviy jihatdan ham e'zoz qilingan. Chunki u siyosatni yugurtagiga aylantirilgan edi. Bu ham noto'g'ri edi. Chunki siz boshqacha yo'sinda yozib ko'ring, sizning asarlaringiz chop qilinmasdi. Navoiyni hamsalarini ham boshida Xudoga, Allohga va payg'ambarga bo'lgan o'sha hamdu sanolari, natlari olib tashlanib, undan keyin chop qilinar. Tushunyapsizmi? Demak, o'z holiga qo'ymagan edi. Siyosatga xizmat qilgani uchun, uni targ'ib qilgani uchun, uni yugurtagi bo'lgani uchun shunday nima qildi? Mustaqillik davrida siyosatni adabiyotga ehtiyoji bo'lmadi. Shu ma'nodaki, o'zini siyosatdan targ'ib qilish uchun siyosatni o'zi yetarli bo'ldi. Boshqa aliga yo'llar yetarli bo'ldi. Adabiyot orqali targ'ib qilishga hojat qolmadi. Adabiyot o'z holiga qo'yildi. Lekin ma'lum ma'noda adabiyotni talab moddiy jihatdan rag'batlantirib jamiyatni ichida targ'ib qilish ishlari susaydi. E'tibor susaydi. Generallar juda ham kichkina generallar to'lana boshlandi. Men sizga aytib beray, mana jahon adabiyoti degan darslikni qo'llanmani chiqardim. Uni borib generalini olish uchun mashinani hali qo'yadigan joy yo'q edi, bir joyga qo'ydim. Kirib generalni oldim, 357 000 mi 357 000 mi generalni olib chiqdim, jarima yozib berdi, 700 qanchadir to'ladim. Tushunyapsizmi? Bu kitoblar 10 yillar davomida yozilgan. 10 yillar davomida yozilgan. Yoki bo'lmasa bir maqolamni generalni olish uchun taksida borib kelgan pulim, o'sha taksi pulim olgan generalimdan ko'proq bo'ldi. Yaqinda ham bir mana shu yozda bo'ldi. Bir gazeta tahririyati telefon qilyapti, kelib generalni oling. Men sizga hech narsa bermadim-ku. Biz o'zimiz bir hikoyamizni olib e'lon qildik. Yo'q, olib o'zlaring choy ichib yuboringlar. Menga kerak emas u general. Nechi pul desam aytmadi. Yo'q, kelib qo'l qo'ymasiz bo'lmaydi, komissiya bor deb. Xo'p deb, o yozdi kunidan, o uzoqdan keldim. Yarim kunimni sarflab keldim. Kelib arzimagan nimaga generalni oldim, imzo qo'ydim, arzimagan pul. Kelib ketishingizga arzimaydi. Bunday holatda adabiyotga e'tibor moddiy jihatdan e'tibor so'yganini bildiradi. Bu faqatgina moddiy jihatda. Tushunyapsizmi? Endi buni ma'naviy, boshqa ijtimoiy tomonlari bor. O'sha jihati uchun adabiyot alohida bo'ldi.
lekin unga mana shunday yo'l-yo'riq ochilmaguncha, rag'batlantirilmaganligi uchun yozuvchi adiblarning holi mana shunday bugungi holiga tushdi. Buni tuzatish kerak. Xitoy devori necha yuz yillarda qurildi. Tashqi dushmandan saqlanish uchun. Lekin Xitoy devori qurilgandan keyin 3 marta Xitoy bosib olinib, dushmanni nimasiga uchragan, Xitoyni buzishga hojat qolmadi. O'sha Xitoyni qo'riqlaydigan soqchilarni bor yo'q sotib olishdi, bo'ldi. Dushman kirib keldi. Tushunyapsizmi? Demak, o'sha soqchilar kim edi? Ichkaridagi odamlar edi. O'sha millatning vakillari edi. O'shalar sotilmasligi uchun ham ular e'zoz topish kerak. E'zoz topish kerak. Xuddi shunday millatni kattasidan kichigacha e'zoz topish kerak. Shunda ham adabiyotning mavqei yana kuchayadi. Marhamat. Globalizm davrini oladigan bo'lsak, O'tkir Hoshimov, Tog'ay Murodlarni sanab o'tdingiz va milliyligimiz haqida gap ketdi. Milliyligimizni birinchi navbatda saqlab qolish, ikkinchi navbatda yo'qotmaslik uchun qanday tavsiyalar bera olasiz? Rahmat. Endi globalizm davri adabiyoti deya sanamadim. Ularni bir munosabat bilan sanadim. O'tkir Hoshimov, Tog'ay Murod bular mumtoz adiblarimiz hisoblanadi. Endi global davrda keyin o'sha mustaqillik davridan keyin haqiqiy ma'nodagi o'sha globallashuv jarayoni bizda boshlandi dedim. Endi milliylikni saqlash uchun qanday tavsiyalar deyapsiz? Bu haqda mana darslarimizda aytildi, yuqorida ham aytildi, yana takrorlayman. Buni uchun avvalo tarixni yaxshi bilish kerak. Millat o'zini tarixini yaxshi bilish kerak va uni qandayligidan qat'iy nazar o'shani o'ziga singdirish kerak. Maktab partalaridan tortib to universitetlargacha undan keyin to'g'ri halol tarixni. Yolg'on tarixni emas. Yolg'on tarix ham bor, sunniylashtirilgan tarix ham bor. To'g'ri halol tarixni. Ikkinchidan, tilini sevish kerak. O'zini tili qolib boshqa tilda chuldiramasin. Har go'shada o'zini tilini mukammal bilsin va o'zini tili orqali fikrlasin. Ilmda ham o'zini o'sha terminologiya deydi, atamashunoslik, o'zini atamalarini yaratsin. Ilmi til alohida bir til. Ko'pgina masalan meditsinada, tibbiyotda o'zini ilmiy tiliga ko'chirganda, tarjima qilganda rus tilidagidek jaranglamaydi, rus tilidagi ifodalarni bermaydi. Juda ko'p vrach o'rtoqlarim bor mani. Shu narsalarda qiynalishadi ular. Yoki adabiyotshunoslik yoki boshqa sohada, texnika sohalarida ana shuni tilni yaxshi biladigan olimlar bilan ishlash kerak va o'zimizni ilmiy tilimizni ham yaratishimiz kerak. Ana undan keyin hozir masalan maqolalar chiqarilyapti. Chet elga 200 ming 500 ham chiqarib kelyapti, 300 ming 500 ham chiqarib kelinyapti. Bu nima degan narsa? Scopus deydi, boshqa deydi. Millatni puli, olimlarni puli chet elga oqib ketyapti. Xuddi shunday mavqedagi jurnalda o'zimizda e'lon qilsa bo'lmaydimi? O'zbek tilida, ingliz tilida, rus tilida e'lon qilishi mumkin qilib. O'sha pullar o'zimizda qolmaydimi? Chet elga to'lanayotgan pullar. Bu faqat ilm bilan bog'liq nimalarda. Maqolang ingliz tilida chiqmasa o'tmaydi. Bu nima degan gap? Boshqa tillar nima uchun bunday mavqega ega emas? Bu narsalarni o'ylab ko'rish kerak. Avvalambor shu millat vakili o'zini tilini, o'zini qadriyatlarini hurmat qilish kerak. O'zi hurmat qilmagandan keyin boshqalar hech qachon hurmat qilmaydi. Va undan keyin o'zbek tilida dars berayotgan o'qituvchilarning oyligini chet tilida dars berayotgan o'qituvchilarning oyligi bilan barobar qilish kerak. Bunday ayirmachilik qilmaslik kerak. O'zbek tili adabiyoti umuman o'zbek tilida nima qilayotgan? Barobar qilish kerak. Chet tiliga rag'batlantirish uchun ko'proq haq to'lash chet tiliga muhabbatni oshiradimi o'z-o'zidan? Moddiy jihatdan o'z-o'zidan shunday nimaga olib keladi? Bundek tabaqalanish ham noto'g'ri deb o'ylayman. Va juda ham ko'p sabablari bor buni. Keyin yoshlarimizda shu yerda qolishi uchun ish o'rinlari yaratish kerak. Faqat chet tilini bildingmi, hayoting yaxshi bo'ladi degan fikrga keltirmaslik kerak. O'zbek tilini bilib ham, o'zbek yurtida yurib ham chet eldagidek yaxshi yashash mumkinligini isbot qiladigan sharoitlar yaratishimiz kerak. Bu hayot bilan ham, real turmush tarzimiz bilan ham bog'liq. Lekin bu aytganlarimning hammasi chet tilini o'rganishda sizni aslo to'sib qo'ymasin. Payg'ambarimiz aytadi, bir tilni bilgan bir odam, ikki tilni bilgan ikki odam deydi. Avstraliyalik yozuvchi o'sha Natalia Krofs kelganda shu haqida gapirganimda meni to'xtatib, bloknotini olib shu fikrni yozib olgan edi. Bir tilni bilgan bir odam, ikki tilni bilgan ikki odam degan fikrni yozib olgan edi.
Ve mana şu mana global şartlarda diyebiz, mana şu Natalia Kroos kabi yozuvchilar ham dünya grajdani degan nomlarda olishyapti hozir. Dünya fuqarası, dünya vatandaşı degan düşünceler paydo bo'lyapti. Bitta millat doirasida emas, bir qancha millatni fuqaroligini oladi ve dünya bo'yicha kezib yuradi. Mana shunday odamlar her bitta sohada paydo bo'lyapti. Bu ham global dünyanı bir imkonlari. Lekin o'sha inson, o'sha yozuvchi o'zini tilda ijod qiladi. 6 ta tilni bilar ekan. O'sha fransuz, ingliz, ispan va hokazo va hokazo o'zini tilidek biladi. Lekin asarlarini rus tili orqali yozadi. Ruscha yozadi va keyin boshqa tillarga tarjima qiladi. Mana muhabbat, o'zini tiliga, qadriyatlarga bo'lgan muhabbat. Bizni nimalarimiz ham xuddi shunday qilish kerak. Va shundagina boshqa tilni bilsin, mukammal bilsin. Lekin avvalambor haliga nimaligini eng muhimlikni o'zini tiliga, o'zini qadriyatlarga bersin. Va hokazo va hokazo juda ko'p. Ma'naviy sohada, siyosiy sohada, moddiy sohada buni qo'riqlaydigan o'zini nimalari bor. Bu haqda gapiradigan bo'lsam, butun boshli bir dars ham yetmaydi. Rahmat. Marhamat. Domla, sizning suhbatlaringiz ancha talabalarimiz juda maroq bilan eshitadi har doim. O'tgan safar forumda ham juda chiroyli bir suhbat qurganmiz adabiy muloqotlaringizda va bu savolim emas, aslida sizdan bir iltimos desak ham bo'ladi, balki aynan bugungi auditoriyada O'zbekiston jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universiteti talabalari asosan va boya mana shiddat bilan rivojlanayotgan mana shu globalizatsiya davrida adabiyotning inson hayotida, umuman insoniyat, bashariyatdagi o'rni haqida juda chiroyli va hayotiy dalillar berdingizki va shu fikrlaringizni eshitib bizda bir savol va taklif tug'ildi, sizdan taklif kutmoqchimiz. Ya'ni bizning universitetimizda asosan o'sha jurnalistikani turli xil yo'nalishlari. Mana internet jurnalistikasi, sport jurnalistikasi, bosma yo'nalishi, turli xil o'sha sohalari bor. Va aynan umuman adabiyotning jurnalistika bilan bevosita bog'liqligi ham sir hech kimga sir emas. Aynan shunga ham ozroq bir munosabatingizni bilmoqchimiz va ko'pchilik talabalarimizda, masalan, pedagogik jarayonda o'zimizni kasbiy faoliyatimizda shunday bir iddaolar desak ham bo'ladi. Biz internet yo'nalishimiz yoki biz marketolog, biz dizayn, bizga adabiyot nima beradi? Biz adabiyotdan nima olishimiz kerak? Tabiiyki, biz ham o'zimizning imkonimiz qadar ularga javob berganmiz. Lekin sizdan bugungi kunning aynan bir nuqtadon yozuvchisi va kuzatuvchisi va adabiyotning o'ziga xos biz bilmagan sirlarni biluvchi bir olim sifatidagi fikringizni so'ramoqchi edik. Ularga mana shunaqa jarayonda qanday bir takliflaringiz bor? Va yana bitta savolim, Domla, bugun aynan sariq matbuot deymiz va o'sha onlayn adabiyot, internet adabiyoti ham bevosita shakllangan davrda yoshlarimiz, ayni mana shu boya aytganingizdek 20 va 40 yosh oldida orasidagi ziddiyatlar, 40 bilan 60 orasidagi ziddiyatlar juda kuchli bo'lyapti. Ayni mana shu 20 yoshdagi va shu auditoriyadagilar kabi yoshlarga asosan qanday asarlarni o'qishni tavsiya qilardingiz? Faqat o'sha urxo-ur, qarsakbozlik bilan kutib olinayotgan asarlarmi yoki ular bilmagan, balkim ularni aynan bevosita men kimman, men bu dunyoda nima uchun keldim-u, nega yashayapman degan bir tabiiy savollar tug'diradigan asarlar ham bormi? Mana shu. Adabiyotni hamma sohalarga aloqasi bor. Birorta soha yo'qki, adabiyot undan uzoqda bo'lsin. Chunki Cho'lpon Domla ham shunday degan, yozuvchi hamma narsani bilish kerak deydi. Haqiqatan ham o'sha balchiqdan tortib to yulduzgacha bu haliga quyi darajadan eng yuqori darajadagi hamma narsani bilish kerak. Jurnalistika sohasi bilan ayn juda ham chambarchas bog'liq. Ikkalasi ham tekshiradi. Jurnalistik surishtiruv bora, jurnalistik nigoh bor, jurnalistik haliga nima munosabat bora, sport sohasi bo'ladimi, ma'naviyat sohasi bo'ladimi, siyosat sohasi bo'ladimi? Sizlar ham, jurnalist ham tekshiradi. Bir masalani ichiga kiradi, kirib boradi o'shani. Mana bu stol bo'lsa nimadan qilingan, qanday qilingan, qachon qilingan, material nimadan iborat, qanday bo'yoq ishlatilgan, o'zini yo'li bilan tekshirib boradi. Lekin bu yerda badiiy bo'yoqsiz to'g'ridan to'g'ri nimaga o'tadi? Faktlarga o'tadi. Endi yozuvchini faqat undan farqi, yozuvchi ham tekshiradi. Hayotni tekshiradi, insonni tekshiradi, biror muammoni ichiga kiradi, faqat badiiy yo'l bilan kiradi. Badiiy bo'yoqdorlik bor bu yerda. Ramizlar bor, bu yerda kayfiyatlar bor. Tushunyapsizmi? Ikkalasi ham tekshiradi. Ikkalasi ham tekshiruvchi, faqat yo'llari har xil.
Yazuvchi odam jurnalistikani yaxshi bilsa, uni ishiga faqat va faqat foyda beradi. Jurnalist odam adabiyotni yaxshi bilsa, faqat va faqat foyda beradi. Dunyodagi jamiki sohalar to'planib bir jinoyatchini o'limga hukm qilishi mumkin. Qahr bilan. Faqat adabiyotgina uni oqlamasa ham uni tushunishi mumkin. O'sha jinoyatchini og'ir kursiga o'tkazib, uni ustidan oliy hukmni chiqarar ekan, o'shanga bo'lgan insoniy munosabatni siz saqlab qolasiz, agar adabiyotga yaqin yursangiz. Qalbingiz adabiyot bilan urayotgan bo'lsa, o'shani tushunishni, hech bo'lmasa tushunishni eplaysiz. Mana adabiyot nima qiladi? Jamiki sohalardan farqi ham mana shunda. Insonni tushunishga uni oqlamasa ham, hech bo'lmasa qatl etayotganda yonida turishni eplaydi adabiyot. Mana haqiqiy adabiyot qanday bo'ladi. Endi yoshlarimizga qanday adabiyot? Yoshlarimizni o'zini yoshlari bilan bog'liq adabiyotlar tavsiya qilishimiz kerak. Bilasizmi, kunlardan bir kun men ishlab o'tirgan joyga 3tami, 4tami talaba kirib keldi. Yigitlar hammasi. Domla, siz bilan gaplashmoqchi biz. Marhamat. Hayotdan noliy boshlashdi. Hamma narsada bir yomonlikni ko'ra olayapti ekan. Qora bir kayfiyatda yashayapti ekan. Yosh yigitlar, 21, 22, 23 yoshli. Bu qora kayfiyat ularga qayerdan keldi? Keyin so'radim men. Kimlarni o'qiyapsizlar? Nimalarni o'qiyapsizlar? Dostoyevskiy, Kafka, Joyce, Camus, Sartre. Bular og'ir adabiyotlar. Ular tushunilishi, tepasiga chiqib, ularni qamrab olinishi, hazm qilinishi anchagina o'quvchidan tayyorgarlik talab qiladigan adabiyot. Tayyorgarliksiz bularga kirib bo'lish juda qiyin. Men eslayman, 20 yoshimda Kafkani men ruscha o'qirdim. Kafkani ruscha o'qib, Kafkani ta'sirida 6 oylab uxlay olmaganman. 6 oylab uxlay olmaganman. Menga shunaqangi yomon ta'sir qilgan. U yerdagi o'sha Kafkani o'sha syujetlari, u yerdagi voqelik, hayotni ustidan chiqarayotgan hukmlari 20 yoshli murg'ak talabani qalbini, ongini chizib tashlagan edi. Va shuni ta'sirida 6 oylab uxlay olmaganman. Kundaligimda bularning hammasi bor. Ertalab tong otsa, nimaga chiqib, stadionga chiqib yugurardim. Charchasam uxlab qolarman deb. Yakshanba kunlari masalan kelib, yana uxlay olmasdim. Bu demak buni qabul qila olmaganman, tayyor bo'lmaganman. Tushunganman, lekin meni juda ham haliga mehrga, nimaga ko'nikkan qalbim bunaqa shafqatsiz realizmni ko'tara olmagan. O'sha evrilishlarni ko'ring. Evrilish degan hikoyasi modernizmni juda haliga go'zal namunalardan biri. Ertasi uyg'onsa Grigoriy Zamza yotog'ida, to'shagida hasharotga aylanib qoldi. Ertakka o'xshaydi, lekin adabiyotda shunday vositalar bor, badiiy vositalar. Shartlilik bor. Keyin nima bo'ladi? Firmada ishlab, ota-onasini, singlisini, butun moddiy nimalarni rag'batlantirib turgan, qondirib turgan yigit o'zini eng yaqin bo'lgan otasiga, onasiga, singlisiga kereksiz bo'lib qoladi. Inson faqat kerakli paytdagina, u haliga foydasi tegib turgan paytdagina kerak bo'lar ekan. Foydasi tegmagan paytda uni suvarakdek supurib tashlab yuborishar ekan. Degan xulosalar 20 yoshlik Ulug'bekni nimasiga juda og'ir kelgan. O'shaning uchun o'sha yoshga qarab, masalan, Dostoyevskiyni emasda Tolstoyni o'qisin mayli. Chexovni emasda Pushkinni o'qisin. Yorug'ligi bor u yerda. Birdaniga haligi Akutagavani emas, birdaniga Folknerni emas, Sartre'ni emas, Camus'ni emas, boshqa yorug'lik beradigan sharq adabiyotini, Rumiyni, Attorni o'qisin, Navoiyni o'qisin, O'tkir Hoshimovni o'qisin ana, Shukur Xolmirzayevni o'qisin. Mana bunday immunitetini, ma'naviy, adabiy, estetik nimasini mustahkamlab olgandan keyin sinib ketmaydigan darajaga kelgandan keyin og'ir adabiyotlarga ham kirsin. O'shaning uchun haligi
bir nimani ham daraxtni ham kichkinagina ekasiz u. Ekib bo'lib uni ustiga chiqaman desiz, majaqlanib sinib ketadi. 10 yildan keyin 20 ta odamni o'zini nimasida shoxida ko'tarib meva berishi mumkin-a? Xuddi shunday siz bilan biz ham aynasa siz endi o'sib kelyapsiz. Hali murg'ak o'sib kelayotgan o'sha nimasiz? Yosh daraxtsiz. Shuning uchun o'zingizni yoshingizga munosib asarlarni tanlab o'qish kerak. Bular bor. Bular hamma joyda bor. Og'ir kelyaptimi asar? Buni alay pufsasiqqa ham chiqarmaslik kerak. Tayyorgarlik ko'rib intilish kerak. Alal oqibatda ana shu yuksak adabiyotlarni tushunadigan darajaga kelishingiz kerak. Chunki siz jurnalist bo'lasiz, ziyoli bo'lasiz. Odamlarga mag'zini chaqib beradigan bo'lishingiz kerak. Va o'zingiz ham tushunmaydigan og'ir ahvolda qolmaslik kerak. Marhamat. Qodiriy qahramonlarida modernizm kayfiyatini ko'rish mumkinmi? Xususan Zaynabda. U shunchaki bir konflikt yasovchi yoki bir muhabbat uchburchagidagi bir baxtsiz qahramon emas, balki juda ham murakkab qahramon sifatida doim bahslarga, munozaraga sabab bo'lguvchi qahramon. Va yana shu qahramonda modernizm kayfiyatini ham ko'rasizmi? Rahmat. Qodiriyni, Abdulla Qodiriyni o'tgan kunlardagi Zaynab obrazi biz o'ylaganchalik sodda obraz emas. O'sha Zaynabni qabristondagi holati. Kimsan deganda, men kumush deya javob berishi. Bu juda dahshatli manzara, dahshatli epizod. Ya'ni bu rashkni juda katta, tiyiqsiz rashkni, juda katta fojiani mahsuli edi bu. Ba'zi tadqiqotchilar aynan Zaynabni mana shu holatlarida Abdulla Qodiriyni o'zini zamonidan bir qadam oldinga ketganligini, o'zini o'sha romantizm, realizm qobiqlarini yorib, qandaydir bir yangicha usullarda, psixologizmlarda, psixologizmda o'ziga xos bir shakllarida Zaynabni holatini berganligini, aynan mana shu Zaynabni holatida Abdulla Qodiriy o'zini davridan o'zib ketganligini ham yozishadi. Bu o'zbek adabiyotshunosligida bor aytilgan gap. Shu ma'noda endi butunlay endi modernizm desa Qodiriydan ham milliy yozuvchimiz Qodiriydan ham modernizmni ko'zoynagini taqib olib modernistik unsurlarni qidirib ketish ham unchalik to'g'ri emas. Lekin birorta izm sof emas. Har qanday adibni asarida u yoki bu izmga tegishli bo'lgan nimadir topishingiz mumkin. Lekin biz uni izmga qachon qanday ayiramiz? Shu dominant xususiyatlarga ko'ra. Dominant xususiyatlarga ko'ra ayiradigan bo'lsak, Abdulla Qodiriyning ko'pgina asarlari o'sha romantizm ruhida yozilganligini, qaysidir epizodlari realizm, tanqidiy realizm yo'nalishida yozilganligini guvohi bo'lamiz. Bo'ladimi? Rahmat hammalaringga. Kutubxonaga kelib turinglar. Taklif uchun, sabr uchun rahmat. Ba'zan ma'naviy oziq olish shunaqa sabr bilan bo'ladi. Sog' bo'linglar.